Bismillahir-rahmanir-rahim. Salamu alaykum, hörmətli izləyicilər. Həftilik mühim xəbərlə proqramımızı köçürsünüz. Onların qızğın qarşısında mən Abdullah Yıldı. Qadirli izləyicilərimiz, bu gün 10 iyul, yüksənbə, aldı bilən ə, bütün dünyadakı xalqımızın, aziz millətimizin, şunlar barlıq müsəlmanların bu uluq mübarək Qurban Heytini təkrar tünügün bütün dünyada müsəlmanlar Qurban Heytini təbrik edirik, əlbəttə bu münasibətlən xalqımızın bu heyətli qoşal qoramlıq bilan gözəl şəkildə ailəsi bilan nəhayət bir baxtlıq, baxtsəadət içində ötməsinə arzu qılımız. Hamınıza məlum bu qədərli görmədimiz. Hər həftə yüksənb günü atgəndə Bu həftə cariyanı buлып ötən məlyumatlarımız Şərq Türkistanı ilə əlaqədar olsun. Yəni ki, dünya xalqara vəziyyəti ki, mühim xəbərləri analizlənən şəkildə huzurunu sunub gətirə yatmış. Onda da bu həftə cariyanı buлып ötən işlərə bir göz yürütdüb ötəyik. E, birinci xəbərimiz Amerika əməldarları milyonluq müsəlmanlar irqi qırğınçılığının qurbanı olmaqda mövzuluq e, xəbərimiz buldu qədərlik görülməldirmiz əlbəttə. bununga o'xshagan har xil doklat va bayonotlar har hafta tagidak ko'plagan e shaklda e'lon qilinyottidi so'zliyottidi xitoyaai vatinimizna elab beryotgan bu vakshi qirg'inchilik jinoyatining natijasi sufatida e amirka avazning e xabarda berildi bu xabar o'ttizinchi iyun tomlanu kishilik h dunyo miqyosidagi musulmonlarning kamsitilish va ziyonkashlikka uchrash aval easda

o'z tabalikidagi asosliq musulmon millatlarga qilgan ziyonkashlikiga sal qaray olmaymiz dedi ya'ni bu so'zda sharqi turkiston yani xitayniki sharq turkistonniki uyg'urlarga sharq turkiston xalqiga qilayotgan bu zulimi besimi tajovuzchilii va bermadaubuydii musulmonlarga qilingan hujumni ko'z tutmoqda u so'zna amerikaning shundoq e, yana amerikaning yarishariy jinoyay ishlar adliyasi bosh alchisi besan shak so'z qilib irqiy qirg'inchilikning sharqi turkistondagi uyg'urlarga yoki ruhinayodiki musulmonlarga qartilgan birdan bir vakshi jinoyat emasligini bu joylarda yana insoniyatga qarshi jinoyatlarni yuz beriyotganligini bildirdi bu yig'indi Америка Америка amerika hukumatining boshqa amaldorlari Америка amerika hukumati bekitgan iski musulmonlarg qartlagan irqiy qirg'inchilikdan boshqa hindiston o'ttir shariq shimoliy afrika va yevropa qatorliq dunyodagi nurg'un davlatlarda musulmonlarga har xil parakandichilik sevish va ularning faoliyatlarini küçəyərlikini ham bildirdi. Sıpa anlaşığında söz qələn Amerika Xalqara Dini Hərkətlər Komitetinin rəisinin Türkiyə läpəndi dini azadlıqını qoğdaydığan dövlətlərdə həyati gücə igi tulğan və demokratik siyasi orqanların təsisilishdə çıng duruş gərəkliygini təəkidlərdi. Həmməzə məlum olduğu andak Amerika hökuməti hazırkədər Xitay rejiminə Şərq Türkistanda Uyğur qatarlıq bu yerdəki yerlik xalığa ...karşı irki kırgıncılık yürüyüşü ve insanet karşı cinayet sadır kılış hakkı da e, ayıplıyken de sırt... ...Bermağ Armyesi'nden Rohingya Müslümanlarını bastırış, Çigir Aydın'ı çıkarış kılmıştır kılmışlarının o... E, ...irki kırgıncılık ve insan karşı cinayetle bir kitken edememiz gibi alım. E, hoş, bu hafiflik yine bir mühim Hı -hı. haberimiz görürsek. Ölümce kırgıncılıkının 13 yıllık hatırı günü de zor kölemlik namazı ötküzüldüğü mevzuluk... xəbərimiz a... buldu. Əlbəttə 5 iyul Ürümçi qırğınçılığının 13-cü ilini bu il bütün dünyada xalqımız xilmi-xil fəaliyyətlər bilan, məşindak narazılıq nümayişləri bilan hıl... özültürüb atqan dövlətlərdə əslində eh... şəhidlərimizi əsləgan buldu və Xitayın bu gün buguncə hələ ham toxtumay, texmə və kişiləşdən şəkildə yürgüzüb atqan vətənimizdə

o'tkazilgan bo'ldi albatta e, bu namoyishni sharq turkiston xalqaro yani sharq turkiston tashkilotlar birligining e, tashkilishida e, nurg'un xalq qatnashgan bir namoyishi o'tkazildi namoyishda oldi bidan sharq e, turkiston xalqaro sharq turkiston tashkilotlar birligi raisi hidoyatulla o'g'izxon apandim turkcha bayonot o'qidi u bayonotida o'limchi qatlimini o't piltisi bo'lgan shavgan e, qatliomi e, shavgandiki bu qirg'inchiliqni

olimchi qatliyom maydonga kilganligini buni tafsilotini bayon qilib o'tdi hioa va bugungi to mshu qatlimdi bugun 13 uch yil o'tgan bugungi kunda sharq turkiston xalqini tehimi vakshiylashgan bir shaklda sas shaklda xitoy tarafidan irqi qirg'inchilik insoniyatga qarshi jinoyatni uyorda ijro qilinayotgani xitoy tarafidan va tashkilotlar birligi bo'libian butun xalqarodagi barliq tashkilot organ davlatlarni e, bu xitoynin irqiy qirg'inchilikni to'xtaishga tuzsishga xitoy taqdididan ogoh bo'lishga chaqira bildirdi orqadan sharq turkiston ulimolar birligi rais vakili mahmudjana arabcha bayonot o'qib e, butun islom dunyosiga arab dunyosiga xitoy rejimini o'n uch yil burun e, vatinimizda bu qatli amni qandoq boshlab ijro qilganlig va bugungacha davom qiliyotgan yiqdis edib ötügänlärin hämmesini arabça tushandırgan boldı albetde arab dünyasındaki ağ məşhur qanat bolğan jazira qanaldan naq meylandan -də, tarıq etdi də bütün dünyaya arqadan şərq türkistan insan haqqları közləş cəmiyyəti rəisi nurmuhammed türkistan yapanım ingilisçe bayanat oxub ötə və 5-ci iyul qatliamı bu qatliamda qadınğan və kişiliklər və bugüngüçə davam qılıb atqan xitayda moşu bu qalliq pojani amiliyati xitoynin 73 uch yildan beri sharq turkistonda davomlashyotgan ishhoii jarayondagi yana bir jinoyat Yani o'lim chiqaai faqat bir shu jinoyatlarni shiki bir jinoyat ekanligini bugun bu maydondagi sharq turkiston xalqinin insoniyatni vijdoniga xitob qilish uchun yig'ilganligini butkul insonlarni bu uyg'ur xalqi totibyotgan bugungi bu kunni bu kunni ko'z oldiga bu kunga qarab turib Mənmu acıba bu faciəyə çatışlıq mı deyə özügə sual qoyışa çağırdı. Çünki Nurgon dünyanın ammerdə hər hal Xitayını bayıqut qilish, Xitayğa güclük pozisi bildiri çağırıqları bulavatdı. Mən özəmnin mənfəəti, dövlət mənfəəti, iqtisadi mənfəəti va vaxtında bütün insaniyyət, barlıq dövlətlər acıba məmmə şərq türkistanda yüz veririb atqan

məsuliyyət barlığına da təkid tək etdi. Arqadan Yesevi Alperenlər cəmiyyəti rəisi Kürşat Məcnəbəndə söz qılıb, Xitayın Şərq Türkistandakı irqi -irq qırğınçlıq -irq -irq cinayətiga diqqət 고zğə demdi. Bütün vatkan, aməs, ə, sahnə, yəkib, ə, bu yerdəki bu vətqan işlər hər gizmi oyun emas, səhnə səhnələşdirilən yox ki bu hər il çıxıb qılıbətqim çıxan bu nümayişlərinkə bu yerdə bir o'yin ko'rish uchu ba'zilar tirnoq ichi deyotand turkiyadagi xitoyparastlarniki deyotgandak amilyat ya bo'layotgan ishlarniki axborotni tili axborotnomi nurg'un masilaga ko'z yumayotganligi hatto ko'rmasga selyotganligini tanqidli ham bo'ldi chunki buyerda bir butun nurg'un dalil isbotlar bilan isbotlangan ir qiyqirg'inchilikni shiddatli bir shaklda davom qilayotganligini jiddiy harakatga o'tish davlat xalq tashkilotlar bu masalani to'xtatish uchun to'sish uchun harakatga o'tish kerakligini bildirdi o'xshash kunda yana bashinchi iyul kuni yana anqarada xalqaro sharq turkiston tashkilotlar birligi va turkiya insoniy e, yordam mahbi birlikda bashinchi iyul urumchi qatlyomihaqida surat ko'rgazmasi o'tkazdi ko'rgazmada e, anqara xalqiga xitoy rejimining e, xitoy rejimi hozirgacha davomlashtirayotgan irqiy qirg'inchilik jinoyati anqara xalqiga tunishtirib o'tildi o'xshash ok, kuni yana turkiyaning konya viloyatida xalqaro sharq turkiston tashkilotlar birligi sutuqboraxan ilm va madaniyat vahbi konya sho'i a konyaniki ommaviy tashkilotlar bu bashinchi yo'l urimchi qirg'inchilikini o'n ucinchi yiligi munosabti bilan namoyish o'tkazdi xitoyga qarshi namoyishda konya şöbisi, yani Konya shosianikonyasho'basi raisi abdul ahad udun apandi bayonot o'qib xitoyniki bu

xotirlab xitoy alhixanld ma xitoy bosh alchianas oldia o'rlashtirilgan bir namoyish o'tkazildi bu yerda musulmonlar malashiadiki musulmonlarniki xitoy rejimini sharq turkistondagi er qiyqirg'inchilik jinoyatini to'xtatishga jazo lagerlarini taqashqa majburiy amga qatarlis jinoyatlardan qo'l uzishga chaqir bu musulmonlar buyrda bu ovoz chiqirish kerak Xitayna bununla çağırışımız kerak degan şəkildə. Oxşar gündən yana İngilterədəki 100dən artıq müsəlmanlar təşkilatının həmkarlığı ilə barpaqınan Uyğurlar üçün dastur, yəni həmiz, isimiz və əlbəttə bu ə, çoğ tikə təşkilatını orlaq turqan da məişləri. Bulanı orlaq turuş bilən Londondakı Xitay konsulluğunsa aldı da xəbərat elan qılışı yığını və naq meydan sən eti namayişə ötüzüldü. Bəyanatda Xitay rejimidən Şərq Türkistandakı irqi qırğınçlıq cinayətini toxtutşqa cəza lagirlərin təqaş digəndəki məsələ, barlığ bu yəni işin nı watqan yəni Xitay tərəfindən icra qılını watqan bu defensivçilərin toxtulışı haqqında güclük bəyanatı elan qılındı və sənətkarlar mənaq meydanda bu yətdə Xitayın cinayətini təsvir edən suratlarni sezib simollik shaklda ifoda degan bo'ldi undan boshqa albatta dunyoning e, har qaysi yerlaridagi biz kunlik xabadirimiznib har qaysi davlatlardagi xalqimiz xitoy konsullari oldida tegishli noroziligini bildirib har xil namoyishlarni o'tkazgan bo'ldi xo'sh shundaq qilib yana bir o'tsak o'sak bo'laptidiki xitoy haqida qo'lga tushirilgan zo'r <laughs> ko'lamdagi fikrlar <laughs> to'rda <laughs> e'lon qilindi mavzuliq xabarimiz bo'ldi albatta yaqindan buyam mshua o'xshash mayli vatanimizniki xitoyninki jinoyatlarini teshigudoq ularninki qo'lga tushirishi orqali xitoy vatanimizda qiliyotgan <laughs> nurg'un jinoyatlarishu yaqinqi maskinlarda orqa orqadan e'lon qilindihamda bu bizni vatanimizga bevosita bi aloqador bo'lmasimi ya'ni xitoyningki albatta hakirlar gruppisi tarafidan xitoy agarda bu rostlii isbotlansa chunki nurg'un nurgunia qilyaptiday e, tarixida xitoyniki eng cho'ng bu hakkirlik hujumiga uchrgan bir darajadagi darajadaki bir tibdikibir uchur o'g'irlanish masalasi hamd bu e, yaqinda bir hakirlar gruppisi xitoyni shanxay jamoat xavfsizlik bir milliard xitoy puhrasiniki oab a bir milliard xitoy puasini nupusi kimligi va nechi milliardqtili saqhia ma'lum qilish xotirasiqatli sazgur shaxsiy uhurlarga erishganligini e'lon qildi fransiya xalqaro radiosini xabarda berildi bu xabar mazkur hokirlar grupisining oldingi payshanba doto jinoyati munbirda e'lon qilingan hurga asoslanganda bu salliq ma'lumotlar Шанхай сақшылардан оғырланған миллиардтық хаттерін өзісі алған болып, бұның 1 миллиард қытай пухрасына айт күчерлер бар. Худжаттардың сығымы 23 ТБ келді болып, апта ақырды іштімаият таратуларда таралышқа басталған бұл салық мәліметтердің сетиліш басы 200 мың долларға чыққан. Бәлкі бұның да өші мүмкін, бүнінкі техинбекке раскиндігі іспаттанышпен, buni ta'kidlab qilib o'tibdi hozir torbixatarlikka mutaxassislarning deyishicha bu haqirlik hujumining kishini hayron qoldiradigan yeri soliq ma'lumotlarining cho bo'lib qolmasdan agar u uhurlar rost bo'lib qolsa tarixda xotirlangan eng chong shaxsiy soliq ma'lumotining oshkorlinishi hamda xitoy duch kelgan eng chong haqirliq hujumi hisoblanarekan agar bu deyilgandek deyilgandak 1 milliard insonni narsni hammasi rasmiylan o'g'irlanib ketgan bo'lsa hakirlar tarafidan tarixda xotirlangan eng chong va xitoy duch kelgan eng cho'ng hakirlir hujumi hisoblanadi ekan xabarda eytilishicha hakkirlar hozircha e'lon qilgan sallih ma'lumot avlashgisi kishilarning ismi kimlik nomeri telefon nomeri tug'ilgan kuni va tug'ilgan yurti qatorli yetti yuz ellik ming xatirni o'z ichiga oldi hozir e'lon qilgan uni yana saqchiga ma'lum qilingan jinoyatning turlari va voqealarning tavsiloti xotirlangan bu dilarni kichki o'g'irliktor aldamchilik zo'ravonlibutun ma'lumotlar bor bu ma'lumotlar to'qson beshinchi yildan ikki ming o'n to'qqizinchi yilgacha bo'lgan ma'lumotlarni o'z ichiga olgan garchi soliq ma'lumotlari oshkorlanish doirasida jazimalashtirilmagan bo'lsa biroq va muhbirlari munosabat kishlariga telefon qilish orqali ya'ni e'lon qilingan 750 yuz ming bularni nemisi telefoni ramiz bo'lgana ekan bu munosabt kishilarga telefon qilish orqali haqqirlar e'lon qilgan bir nechta maxfi xotirning rostligini dalillagan buning ichida yana saqchi organlardan boshqa har qanday bir yerdan topqilib bo'lmaydigan manbadan erish erishtas bo'lgan tavsiriy ma'lumotlar bor ekanligi borligi hozir. albatta buni oldimiz kuladi ochiq ko'rmis xo'sh xitay yasag'an sadoqatmanlikni tekshirish uskunasi g'ulg'uli qo'zg'udiy mavzuli xabarimiz bo'ldi Haqiqatan bu xabarni o'qigan nafni ichida balkim o'qiganlar bo'lishi mumkin o'qigan odamnomi kulgisini keltiradigan darajada Xitoyning qaysi darajaga bogarliin razillikda saranglikda deb saranglida ya'ni o'zini ni ish qilishni bilmaydigan darajada Yəni özünün partiya əzalarığını isənməgənliyini bildirdim bu nəsəmdi. Hətta özü əzə olub girən özü ilə işləyən şu partiya əzaları dənəmi rəs səmimi 100%mu yoxsa onun dərəcəsi qancik çüb qaldı. Bunların tərtib təşkili üçün ə, bir nəsələni oylayıb illərdir bu tədqiq qılıb atdığını bildirdilər bu günki. Xitay tədqiqatçıdırı bu xəbərin təfsilatına qarsaq partiya əzalarının kommunistik partiyaga bo'lgan sadoqatmandligini bayqay olaydigan yangi sun'iy idrak uskunasini yasab chiqqanligini e'lon qilgan bu yangilik e'lon qilinib xalqaro da albatta kuchlik g'ulg'uli paydo qilgan lekan g'ulg'uli qo'zan lekin mazkur sun'iy idrak uskunasiga aloqador uhur va ma'lumotlarni xitoy darhol o'chirib yotgan amerika bu vaznibaq qabrda bildirilishicha xitoy fanlar akademiyasi va Anhui o'lkasi birlikda qurgan

yillardan buyon bizniki bu xabarni tafsilotida chiqadi xitoydan uyg'urlarni ayirish uchun chiroy ii arqonda minglagan xitoyni ohidan bir uyg'urni darhol tunib oldi'an shekilda buni bizga ishiltib kelgandi xitoy hammamizga ma'lum bir masala hamda o'zini partiya a'zolarnimi nimalarni o'ylayotidi ibodasiga qarab turibham uni tekshirish uchun o'chiryotgan bilan bu xabarni albatta xitoy ichki jaoyatdan buni qilverii hamda bu xil sun'iy idrak uskunasini ishiltib partiya a'zolarini siyosiy sadoqatini takriflash to'g'risidagi xabar tarqalgandan keyin kishilarning noroziligini qo'zgg'an bu masala xalqarada kuchlik g'ulg'ulo sabab bo'lganda kekin abay degandek darhol bu xabarlar o'chirib oe'tilgan borliq ulsanavbatda xitoyning sun'iy idrak texnikasi bu sohada dunyoda oldingi qatord turadigan bo'lib xitoy rejiminin sun'iy idrak texnikasi orqaliq zo'r salliq ma'lumot turg'izib uninazorat qilishga xususan uyg'urlarni chiroy alohidlikka asosan fariqlantirish texnikasini tadqiq qilib chiqib kang ko'lamli nazorat qilish va tutqun qilishga ishiltib kelyotganligi albatta hammamizga ma'lum bir masala bu oshkorlanib bo'lgan bir masala edi hamde bu masliqib o'chirilgan bo'ldi demak xitoyniki borliq pan texnika buningdek e, yuksak saviyadagi texnikalarni mayli bizga o'xshash uyg'ur xalqiniki va boshqa ishxola ostidagi tibatlar bularni bostirish uchun vakshi qirg'in qilish har holatini tekshirish uchun ishlatsa ham butun xitoy miqyosidami bu xil texnikalarni qattiq bostirish nazorat qilish uchun ishlatib kelganligi hamda o'zini partiya a'zolarinimi bu shaklda ularni i sinaydigan bir shaklda ishlatib kelayotganligi oshkorlangan bo'ldi xo'sh yana bir muhim xabarimizga o'tsak angliya parlament a'zolari xitoyning ko'zi tish kameralarni butunlay cheklashni talab qildi mavzui xabarimiz bo'ldi albatta xitoyninki bu turdagi jinoyatlarni amiatda sirtqa boshqa dunyoga davlatlarga pantexni sotdim u bu deb yilgarlik bilan bozorga siylaotani orqasida boshqa yomon niyatlarni borliqini bilgan davlatlar buniga o'xshash qadamlarni oldi elvoii degandek masala davomliktaribturodi da. tarat taratarni bu vaqdagi xabarda bildirilishicha angliyadagi o'xshamagan partiyalardan bo'lgan oltmish yetti parlament a'zosi birlikda angliya hukumatiga chaqiriq qilib haykon ya'ni xitoydanki haykon va dahodan iborat ko'ztich kamerasi ishlab chiqaradigan ikki xitoy sherkitno mahsulotlarni butunlay cheklashni

nazarda tutgan bu talabni o'tir qo'yishda shundaqilib amerikaning mazkur shirkatlarni alla burun cheklab bo'yganligni qar tizinia kirizganligini angliyanomi amerika bilan itboqdash davlat bo'lish suti bilan mas qadamda harakat qilish kerakligini bildirishdi amerika prezidenti Joe Biden hammamizga ma'lum bo'lgandek bu tur oltinchi oyda ma'muriy buyruq imzolab sobiq prezident Trump tuzib chiqqan xitoy shirkatini qar tizaytgn edi buyruqqa asosan amirika uai va organlarnin haykang va tahvo shirikti o'z ichiga olgan ellik to'qqiz xitoy shirkitiga mablag' seishi cheklangan edi shu vaqtdan boshlab ko'z tissh kamerasi ishlab chiqarish sohasini monopol qilagan bu yuqoridagi bu ichki shirkat haykang va taha shirkiti sharqi turkistondagi irqiy qirg'inchilik jinoyatini xitoy rejimini ijro qilishida nihoyatda muhim rol elib kelganlii nurg'unoa

bu tadqiqot o'rni isbotlab chiqqan bultir o'n birinchi oyda amirikanig ipvm shirkiti mudahva shirkitning to'ri bekitiga qo'yilgan rasmlarga asosanib turib mazkur yumshoq detalda uyg'urlarni fariqlantiradigan kod borligini bayqab chiqqan edi bir necha oy burun amerikaga berib panohlik tiyilgan jazo lager shahidi ubulbktu haykan shirkiti ishlab chiqargan ko'tish kameralarni lagerning hamma joylarini qoplaganligi haqida guvohlik bergan edi demak butun dunyo albatta bu xil xitoyni jinoyatini tunib yetib bu xildaki shirkatlarni shirkatlarga jazo berishi o'zlarini davlatlaridan şirketleri qo'glab chiqirlishi kerak bo'lgan bir masala albatta xo'sh yana bir muhim xabarimizga kelsak xitoyga qarshi ko'k tinch okean sheriklik munosabati barpo qilindi mavzuli xabarimiz bo'ldi albatta buninga o'xshash yani xitoynii zo'ravonlikii esaishib Müşnün ve okşaş her hıl meyli, her bir cahitin bozun meyli, iktisadi meyli, ticari cahitin nurgun e, ihtipakla ıhtayağı karşı e, tüzülü vatudu, birleşi vatudu, e, devamlı künsürü, ıhtayın muhasır kan şekilde. Bu haberimiz Amerika Avaz'dan, Amerika Avaz'da verildi. Amerika, Avustralya ve başka üç ihtipaktaş devlet aldığında aynı ahırda

oldini elishish uchun xabarda qayd qilinishicha mazkur ishtifoq yigirma to'rtinchi iyun birlashmib bayonoti e'lon qilib bu hamkorlikni erkin va uch qoidalarni asos qilgan xalqaro tartibga bo'lgan besimni kuchayishiga asosan shakllanganligini bu ittifoqqa yaponiya e, yangi zelandiya va angliyani a'zo bo'lan bildirgan avstraliya bilan amerika xitoyni o'tgan bir yilda janubiy tinch okeandiga ta'sirini kengaytirishga urinish qilishlara qattiq diqqat qilgan bo'lib biz buni ko'plegan xabarlarimiz bor hammaar esilarda bor bu rayondiki o'n necha namrod va kichik davlatni mavjudligi cho'n kuchlarnig yordami va savdisig'a bog'liq bundan ilgari mutaxassislar xitoyning o'tgan bir yilda bu rayonga bo'lgan qiziqishni kuchayganligini bu rayonda dengiz armiyasining ta'sirini kengaytib uzun muddatli savdo manfaatini qo'llamoqchi bo'lganligini bildirgan edi bu doirda xitoy to'rtinchi bilan bexatarlik bi kelishimi imzoladi imzoladiambizga ma'lum xitoy tashqi ishlar ministri a yana bashnhi va oltinchi oylarda janubiy tinch okeandagi o yetti orolda ziyoratda bo'ldi buni tafsilotini albatta bu davlatlar bilan iqtisodni markaz qilgan ellik ikki turli hamkorlik kelishimi tuzib shu chiqandi mnshuoyeti oroldbian ba'zi mutaxassislar bu haqda to'xtalib janubiy tinch okean qaytidin bayqaldi. Növete amerika avstraliya yangi zelandiya va yaponiya qator davlatlarnin hammasi bu rayonga kerishga tayyorlik qilmoqda degan shaklda ishboa bildirdi xitoy organ taraqur bo'lsa yoqriki asli xitoyni maqsadi boshqau buy mb bu xitoy davomli o'ziniki mayli har qandaq bayonoti va axboratida taratqulirda o'zini aqlab keldiva buni butunlay inkor qilib ham e, bu yerda xitoy Məskur rayon kılğan atılmış yardımını təşviq qılışla birlikdə Köktiniç Oqyanı həmkarlığına ayyiblədi. Bu həmkarlıq Köktiniç Oqyanı həmkarlığını ayyiblədi. Xitay Təşqiqlər Nazirliyi üçüncü yol torpağıdakı bu doğruluğu iqrar bildirib. Xitayın bu rayonla bilən balğan əlaqəsi özara hörmət qılışı, yəni biz davamlıq ağnıb yol getməkən məsələ özara hörmət qılışı, ortaq menfəət o bu deyəndək məsələ. tashviq qilib kdi xitoy tashviqot organi yari shari vaqti kelda yigirma e, oltinchi iyun ingliz saidimi e, bu to'g'rili xabar e'lon qilib ko'k tinch okean hamkorligini xitoyni nishonla qo'ygan va ko'k tinch okean sheriklik munosabatini iqtisodiy hamkorlikni ilgari surish haqida konkret plan yo'qligini davo qilib bilgilan albatta xitoyni nishonlab qurilgan qurilganemasligi bu san bu deymasanmi shuni bu shaklda ifoda bildirsan ya'ni xo'sh

Uyqur məcburi amgakına aldınış qanununun rəsmi icra qılınışı ilə Şərq Türkistan məsələsi qayitdən gün tərtib gələn bugünküdək bir peydə. Xitay rejimi atılmış yeni doklat arqılıq Şərq Türkistandakı məcburi amgak məclisdə xalqaranı aldışqa yana bir qıtım ürnə paxtayanda. Əlbəttə Nurgun yuqur diginəndə cəzalar hər xil Xitayıq buvətqan besim arxa-arxadan gəlib otadı. Bunun qarşı Xitay bütün helin ayranlarını işildətədi. Atalmış shinjong universiteti 4. iyul organ tur bekitida atalmish shinjondagi har millat ammasinin qadr qimmati bilan amgak qilganligi haqida pokitli bayon degan bu safsatini xitoycha va inglizcha nusxada e'lon qildi o'ylab qoqaylik duklatda xitoyning sharq turkistondagi majburiy amgakka selish jinoyati butunlay inkor qilindi albatta biz uyg'urlar bunundan boshqasini kutmay tursa ata bundan boshqisi chiqmaydiki xitaydan xitoynin buaqi xabarlarda atalmish tadqiqot guruppisini bir yil vaqt sarf qilib voy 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 sharq turkistondigi 14 to'rt nohiya shaharni ziyorat qilib takshirganligi va bu asosda mazkur atalmish doklatni tamomlaganlikqa davo qilingan nima degan kulkili masala bu san ya'ni o'zingni xitoyninki yollanma bo'lib xitoyga ishlayotgan ma'murlarniki bularniki yani Hoca akalari norozi bo'ldigan bir anasni ko'rishi mumkinmi yezishi mumkinmi e'lon qilishi mumkinmi bu darajada kulkilikam sizning jinoyatining xalqaroda s insonlarning ko'z oldida turayotgan bir paytda seni o'zingnin odamlarni yollab e'lon qilgan bir yil sarf qildik 14 to'rt shaharnohiyani aylandik degan narsangga kim bu darajada ahmoqqoni bir qadam doklati sharq turkiston xalqini amgakka o'rinlishino butunlay o'z ixtiyorligi bilan davomlashganligi xitoyda sharq turkistonni sharq turkiston xalqini nomrodda qutuldirish nima degan sesiq gaplar bu bu bunchalik boy bunchalik boyliqni ustida dunyodaki eng ko'p boylik chiqayotgan xuddi xitoyni bedea ham argi mubolag' qilotmaydian darajadaki bu darajada bir mol bayla kudan tutulgan zeminin pukralarını, halkını namrat tutun kutulur Bu numusuzla oylamaydı ki, bu zeminden çıkıp atkan ma halkının, baylıkının yüzde beş pırsantını ma muş halkının özü işletsek, dünyadaki en bay seviyede yaşaydı halkını bu halkının ki, yani bunu hesaplaştığını bilmeydi bu halkı da böyleydi. Dünya muşunçilik sarandı böyleydi. Ben mana baylakını ele vatmaya çıkıvatkan baylakını ben oğurla vatkan bulantılan kılıvatkan baylakıdın yüzde beşini mahalak yaşadı koysam, ma dünyanın en çok baylardaki şeyti mahalak. Ma Dünyanın bile ancak mı hesaplaştı bile insanlar değişti okumaya değişti mi oyla şekilde bu derecede ses kaplayan oldu. Numusuzlaca namratıdan kurtuldur tuh bizde vardı. İş aldı da şu korlaştırış falan.

qo'rchoq rasul hayot ismoil bu vaqt ah, to'xtalib bu tadqiqot doklatini xalqaro jamiyatga barliq tadqiqotchilarga aql amballarga ko'rsatishni maqsad qildik deb bildirilgan sii bu doklatii har qanday bir bir varaqmi qarab quyilmasdan ahlat sanduqi tashli eil tayorbilis mumkinmanc ya'ni o'zi tayyorlagan bu bu yolg'onchilikni yuzyotganda tayyorlabyotgani His Amma, ki ki. Yani, bir his qilishi mumkin ammo 'o'ja bi yaqinlanmaydi ekan ya'ni hech bir qimmat yo'q bir axlat ekanligini bilishi mumkin xo'sh kozatkuchlar xitoyni sharq turkistonda ijro qilayotgan terror siyosati irqiy qirg'inchilik jinoyat deb bekitilgan va sharq turkistonda xitoyning insoniyatga qarshi jinoyat o'tkazyotanlii nurg'un taraflar taafdan isbotlangan va bu tilg'a ilinib turayotgan bir paytda xitoyni bu shakldagi to'qilmay yolg'on e, yo bu urinishlarni hech qachon hech bir shaklda ishqi yorimaydiganligini xitoy kutgun kutgan natijaga aslo erishaolmaydiganligini bildirishmoqda xo'sh shundaqa e, qilib bu hafadagi qabrimizni moshayerdaxiaqad ko'rmadimiz hammamizga ma'lum bo'lgandek bu ulug' muborak kunni ya'ni qurbon hatning ikkinchi kuni turibdimiz at turkiyada istanbulda turayotgan barliq qarindoshlarimizga bir jam bo'lish xo'shal xoromlah bilan diydorlashish kursi bo'lish uchun xalqaro sharq turkiston tashkilotlar birlik tarafidan o'n birinchi iyul kuni dushanbai ati ya'ni soat o'n yettida soat beshda tushdan kinha yilqi bo'lian joy mushu kultur markazi maydonida bu muborak keytimizni bir birlikdajam bo'lib shu yerda bir diydorlashib o'tkazish uchun bir qancha kundan buyon e'lon beryotidi albatta biz bu munosabat bilan istanbulda барлық barliq xalqimizni bu faoliyatdin bu faoliytga kammay qolmasligi uchun bir asl dayil deb o'yladik şu maydonda Allah ömür bəsa, e, görüşəyəli, didarlaşəyəli e, deyib e, bu nöy diiş bilan bu həftədəki xəbər məzə axırlaşdıraylı. Allah subhanəhu və təala e, barlığ küllərimizni xoşal xuramlıq içində ötküzüşkə müyəssər qılsun və tehamo bizlər xoş bulduğun e, dəvəyimiz, vətinimiznin vəziyyətinə həssis qoyduğun gözəl xəbərləri ağlaş e, sizlərə sunuş arzusu bilan bu şədə axırlaşdırırıq.